Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Qo'yishqi bozori, Chorvashqi bozori, mana shunday noyob zotdor qo'yishqi bozori. Kanalimizda yashadi obunachilari, akalar, bugun xudo xohlasa sizlar uchun qo'ylar haqiqiy tiniqlaridan, sifatli, chiroyli variantlaridan, akalar, xudo xohlasa video qilib chiqaramiz. Like bosib, bizni qo'llab-quvvatlab, kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna tugmasini bosib turaverasiz, akalar, xudo xohlasa. Bugun biz Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'onda o'sha arzonchilar o'ptimchilar qishlog'ida o'zimizda xonadonimizda xudo xohlasa video обзор ni har doimgidek akalar dadamlar bilan birgalikda обзор qilib beramiz. Assalomu alaykum, obunachilar. Hammalaringga kelayotgan Qurbon hayiti muborak bo'lsin. Hammamizga ham xudo xohlasa mana bunaqa yaxshi qo'ylar zo'ridan olib keldik. 3-4 partiya yaxshi qo'ylardan keldi. Chiroyli qilib обзор qilib beramiz. Xudo xohlasa qo'ldan kelgancha narxni ham yengilroq qilib berishga harakat qilamiz. Lekin hammasi ham holatiga qarab, xudo xohlasa har safar aytgandek, toza narsalar, holatiga qarab aniq qilaveramiz. Narxi ham yo'lida, xudo xohlasa. Sifatlari haqiqatan Sifati akalar o'ta kelishgan, kalla garbunoslari ham, quloq butun, uzunligi ham нормально. Yaxshi. Rangi ham Rangi ham zo'r. Bolasi ham o'ta kelishgan. Qo'y sutga to'ygan. Hali onasi bilan birga yuribdi. O'ta simjun bolasi ham. Yaxshi qo'chqor bo'ladi, xudo xohlasa. Bolasi qo'chqor, akalar, xudo Bolasi xohlasa. qo'chqor. Birinchi bolasi mana shu. Mana akalar, xudo xohlasa. Bu hali endi ekishga o'tdi onasi. Mana akalar, rangini qarang. Toza simjunida, akalar. Haqiqiy tozasidan buni qaranglar, jonivorni yuzlarini odamdan ham cho'chimas. Tishlari ham zo'r. Old tishlari. Mana akalar, haqiqiyligi onasi ham Uzunligi ham yaxshi. Hali katta bo'ladi-da, bu endi bitta tug'di xolos. Mana bolasi Bolasi ham. Quloq o'ta o'zi, kalla joylashlari zo'r. Rangi ham akalar simjundan bolasi ham tulab akalar mana bunaqa bo'ladi, xudo xohlasa. Qo'chqor bolasi inshaalloh o'ta ham chiroyli, sifatli variant, akalar, mana. Yuzlari ham, onasi ham tiniq, Ushlab tur. Lekin sifati haqiqiy o'ta ham dahshat, akalar, onasini. Tikka dumba, mana. Bu yoqdan oqdan kelgan, bu yog'i simjundan kelgan, akalar. Mana полный simjun o'zi turadigan variant, akalar. Haqiqiy zoti toza variantidan, xudo xohlasa. Ham yosh, akalar, quloq boshlari ham butun mana, quloqlari ham uzun-uzun. Bo'ylari 70 oshiq, 80 ga bo'ylari ham, xudo xohlasa, mana. Akalar, sog'ligidan idishlari, muammolari yo'q, o'zi idishlar isboti bilan ham bo'lyapti. Mana bolani ham, akalar, xudo xohlasa yaxshi baqar ekan, yaxshi baqyapti, akalar. Bolasi ham mana garbunoslari, quloqlari o'ta ham chiroyli variant, akalar. Mana tushlari. Xudo xohlasa qo'y, akalar, o'ta ham dahshat chiroyli, haqiqatdan, akalar, sifati o'ta ham zo'r. Ishqibozlarga juda ham tavsiya qilinadigan varianti. Ham yoshi ko'p, ko'p yillab, akalar, bolasini olib ko'paytirsalaring bo'lar Olib onasini. yurishaveradi, xudo xohlasa. Bola ham qo'chqor bo'lsa ham bo'ladi, keyingi yilga zo'r qo'chqor bo'ladi. Mana akalar, bolasi ham. Bitta endi buni qancha qilib beramiz endi Narxini xudo obunachilarga? xohlasa bonus qilib beramiz buni hayitga, xudo xohlasa. 7 million emas, 6 million 800 ming so'mga vodiy bo'ylab Toshkentgacha olib borib beramiz. Samarqandlarga, hamma joyga, vohalarga ham bor. Kelishilgan oldi u yog'iga. O'zimizga 6 million 800 ming so'mga mana shu vodiy bo'ylab Toshkentgacha бесплатно olib borib beramiz. 6 million 800 akalar, mana. 7 million emas. 800 ming so'm beramiz. Mana akalar, Xudo buni xohlasa arziydigan yosh narsa, kelajagi bor narsa. O'ta narsa ham yomon ekan, yemishi ham o'ta zo'r ekan. Lekin akalar, haqiqatan qo'y arziydigan varianti. Arziydigan narsa. Nima desam? 7 million, 7,5 million emas, 6 million 800 ming so'mga kirib boradi uylariga. Mana akalar. И bolasi ham, akalar, katta bo'lib qo'yganda bolasi ham, ko'ryapsiz. Mayda qo'ymas. Kichkina narsa emas, akalar, mana. Bolasi ham haqiqiy toza qo'chqor. И buni sorti bo'lak. Ular kalla oshlari ham, garbanoslari ham zo'r kelgan. Mana akalar, buni haligi jaydar dalani qo'y bilan adashtirib qo'ymanglar, akalar. Bu zotdor qo'y, nasldor qo'y, akalar, bu. Nima edi? Dalani qo'y emas. O'sha bilgan odam o'zi bilaveradi, akalar. Sifatlari haqiqatan lekin o'ta ham чётко varianti, yosh varianti, akalar, xudo xohlasa. Telefon qilib aloqa chiqarasizlar, akalar, biz keyingi partiyamizga o'tiramiz, xudo xohlasa. O'sha dastlabkilarimiz, xudo xohlasa, O'zbekiston bilan bor, akalar. Telefon qilaverasizlar, biz keyingi partiyamizga o'tiramiz. Ne qo'ydi haqiqatdan, akalar, o'ta ham dahshat. Mana aka, tushlari ham hamma yo'g'i O'z kulyapti. Kula bo'lgan variant. Kula bo'lgan. Xo'p, akalar, keyingi partiyamizga 3 dona haqiqiy sutga to'ygan, barrani ham tozalaridan yetib keldi, akalar. Bular haligi nima edi? Sutdan chiqqan variantlar, akalar, bu dahshat o'sadigan, o'ta ham noyoblar, и badanlari ham semiz variantlari, akalar. Xudo xohlasa, haligi qurg'amaganda. Hamma yo'g'i mana karabonoslari, hamma yo'g'i kelgan, akalar. Ikkita Quloqlari ham butun. Quloqlari ham, ikkovini ham butun, akalar. Mana dumbalari ham, hamma yo'g'i chiroyli variantlari. Xudo xohlasa. Xo'p, akalar, buni ikkitasi qo'chqor, buni ikkitasi qo'chqor, mana bitta qashqasi bor, akalar. Urg'ochi. Xudo xohlasa, bir zot chiqarib, nasl chiqarib olsalaring bo'laveradigan holatda, akalar. Mana dumbalari ham dahshat urg'ochi, qo'chqorlardan qolishmaydi, akalar, mana. Xudo Ular xohlasa. O'ta uzun qo'ylar mana. Mana yuzlari ham tiniq, garbonoslari ham kelgan. Ushlang. Mana, ko'rasizmi? Mana, akalar, quloqlari ham Yo'q, butun. Hamma yog'i, xudo xohlasa. Quloqlari sopon bo'ladi. Mana tikka dumba variantlar, aka. Mana uchovi ham, akalar, mana ko'ryapsizlar, osilib ketgan solib emas, badallari ham, xudo xohlasa, zo'r. Zo'r qo'ylar. Gavdasi ham zo'rda qo'ylar. Rangi ro'yi haqiqatdan, akalar, kelishgan. Quloq o'ta uzun mana. Uzunligi ham yaxshi. So'lig'i ham, akalar, qo'chqorlardan Zo'r, bas kelaveradi, zo'r kelaveradi. Qolishmaydi. Sal pal farq qilmasa. Yedi ishlariga, akalar, xotirjam 1 kun garantiyalari bor. Hammasi aytilgan dumda, solib qo'y, dumda qilma. Xudo xohlasa, qo'ylar haqiqatdan ideal variantlari. Yuzlar toza. O'zim shu zot chiqarib olaman, o'zim katta yoshligidan katta qilib tarbiyalayman degan akalarimizga tavsiya qilamiz и narxini ham chiroyli qilib yo'lda qilib beramiz. Holatiga qarab, akalar, zotiga qarab, xudo xohlasa, chiroyli qilib kelishib beramiz. Uchovini bir egonga necha pul qilib beramiz deb bo'ladi? Uchovini bitta olsa 4 milliondan qilib beraman. Uchovini bitta olganga 4 million so'mdan. Bitta qo'chqor, mana sog'liq. Hammasi yakka yakka ham sotilaveradi bular. Bitta bitta qaysini olaman deysiz. Sog'liq o'zini ham beraveraman. Sog'lig'i mana o'ta quloq uzun, kelishga uzunligi ham yaxshi. O'zini ham qo'y qolsa beraveraman o'zini. Bu qo'chqorni bilan bitta sog'liq olaman desa ham sotilaveradi. Xudo xohlasa, kimga qaysi variant ma'qul bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar, xudo xohlasa, hammasini Mana kelishib beramiz. Simjunda mana juni ham simjun. Mana, akalar. Hammasi simjun, unaqa haligi jun emas. Mana bemalol telefon qilaverasizlar, xudo xohlasa. Qo'ygan. Bosh gavdalari ham zo'r. Bo'ylari ham 75 xotirjam chiqaveradi. Xudo xohlasa, akalar, uyaltirmaydi So'ra sal bo'lgandan keyin. kichkinaroq bo'lishi mumkin, ular 75 dan chiqaveradi. Badallari ham, xudo xohlasa, o'ta ham ideal, akalar. Telefon qilib aloqa chiqaverasizlar, biz keyingi partiyamizga o'tiramiz. Xudo xohlasa, 4 million so'mdan ketaveradi, xudo o'sha dastlabkilar shu o'sha ichida, akalar. Bemalol telefon qilaverasizlar. Hop, akalar, mana keyingi partiyamizga mana qo'ylarni o'ta ham noyoblari, akalar. Mana. Tikka dumba, akalar. Yosh variantlari, quloqlari uzun-uzun, mana sifatlari ham cho'tki. Mana. Bu ikkita ham, akalar, xudo xohlasa, quloqlari butun, yosh variantlari, akalar. To'rrovi ham inshaalloh yosh, akalar. Qo'zi to'rovi. Buni, akalar, bolda ajragan, bu bo'g'oz emas. Bitta tuqqan bu. Bitta tuqqan varianti, bu ikki keyin Bular chiqyapti. Qo'zi hali. Hali qo'zi, endi ikki akalar chiqyapti, shu bitta tuqqan bu qo'y. Bunisi ham qo'zi, bular ham qo'zi, akalar. Xudo xohlasa, mana dumbalari ham, hamma to'rrovini ham, mana dumbalar tikka dumba, bo'ylari 80 ga yaqin, akalar. Yosh, hali yosh, 5-6 yil xotirjam bir bola olib ko'paytirib bosalaring bo'laveradi. И o'sadigan variant, akalar. Bular qotib qolmaydi. Hali qo'zi, bular 4 gacha hali ancha o'sadi, akalar, xudo xohlasa. Suyaklari ham, uzunliklari ham, hamma yo'g'i joyida mana. Junlari ham, akalar, haligi bir qarich junni ichida, masalan, juni polni olinib olib qo'yilgan, akalar, umuman juni yo'q. Badallari ham, akalar, нормально, xudo xohlasa. Qo'chqorda bo'g'oz sizlarga, akalar, endi bular biz bo'g'oz qisir deb aytmaymiz. Yana bular qo'chqor qo'shadi. O'sha qo'chqor qo'shaverasiz. Qo'chqorlarni bo'lsa, qo'shib qo'yaverasiz, akalar. Xudo xohlasa, nima deysiz, сразу qochadigan variant, chunki badallari ham hammasiniki нормально, akalar. Yani og'ir narsa emas, hammasini badanini Yuzlari shirasi ham bor. toza mana to'rovi. Ana. Yuzlar ko'rsat. Yuzlari ham, aka. Endi bu qo'ylar, akalar, ushlab turishimizdan maqsad qochib ketib qolyapti. Videoga ja zo'r chiqolmaydi, akalar. Qochib ketib, aqabaqa bizni ham qiynagani uchun ushlab olyapmiz, xudo xohlasa. Lekin qo'ylarimiz o'ta ham nima edi, sog'ligidan umuman bir muammolari yo'q, akalar. Etlari ham zo'r qo'ylar. Badallari ham mana, xudo xohlasa, zo'r. Oriqroq suyak katta. Hamma mo'ya badani o'ta ham semiz, akalar. Xudo xohlasa, to'rrovi ham, akalar, o'sha yosh varianti, sifati zoti yaxshi variantlar. Narxida bularni. Narxi, oxiri narxi bir to'rovni bitta olishsa 4 milliondan yetkazib beraman vodiy bo'ylab Toshkentga. 4 million so'mdan, akalar, xudo xohlasa, mana lekin qo'ylar arziydi. Kichkina narsa emas, akalar. Bundan ancha kichkina qo'ylardan, akalar, 4 million oshiq narx qo'yishyapti, lekin bizda, xudo xohlasa, yo'lida chiroyli qilib Vodiy beramiz. bo'ylab Toshkentgacha olib borib, без pullarni olib borib beraman. Voha tomonlarga ham kelishamiz, xudo xohlasa. Lekin plyus bor. Talab olishga, akalar, plyus bor. Mana. Ikkovida ozgina plyus bor. To'rovi bitta olsa biz почти bir xil, ozgina farq qiladi xolos. Ikkita olaman deyishsa, Endi plyus minuslari bor, plyus akalar. minusi bor. Kelishamiz, xudo kelish kelyapti hozirgacha. Lekin to'rov bitta olgan odam yetkazmaydi, xudo xohlasa. To'g'ri, olgan odam haqidagi yetkazmaydi. Telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, biz keyingi partiyamizga o'tiramiz. Qo'ylar, akalar, bugun narxi, xudo xohlasa, sinadi inshaalloh. Laykni bosib qo'yib, fikrlarni kommentariy yozib qo'yaverasizlar. Biz keyingi partiyamizga, akalar, o'tiramiz. Xo'p, akalar, keyingi partiyamizga puli arzon, yengil, qulaydan olaman degan akalarimizga, xudo xohlasa, puli arzon varianti и qo'chqor so'liq variant, akalar. Qorinlaridan ko'rib turibsizlar, qo'ylar yedishlari o'ta ham dahshat, akalar, mana. Dumbalari ham tikka dumba, simjun variant, akalar, mana. Yuzlari ham o'ta ham tiniq. Bir urg'ochi buni qizil urg'ochi, buni oqishi, akalar, qo'chqor. Mana. Qorinlar o'ta bo'lyapti, qorinlar. Yana qarang, qorinlarini o'zi bunaqa chiqayapti. O'ta ham yedishlari zo'r, akalar. Men yana ham yana bay deb, akalar. Mana dumbalari tikka dumba, и yosh variant, akalar. Xudo xohlasa, buni to'g'ri bilsa ham esib qo'shqoramiz kerak. Yedishlarida muammolari yo'q. Bo'ylari, akalar, 70 atrofi, 70 atrofi yo'l akalar. Mana. Dumba razresi ham, mana, akalar, qo'chqorniki ham zo'r chiqqan, mana urg'ochiniki ham haqiqiy tarbiyalab olaman, katta qilib olaman degan akalarimizga. Mana, akalar, qo'ylar haqiqiy zo'rlari, o'sha yosh variantlari, puli yengil variantlari, akalar. Xo'p, dada, bularni ikkisini olgan insonga qanchadan qilib beramiz? Buni 7 million emas, 200 ming so'm bonus qilib beramiz. 6 million 800 ming so'mga. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha без проблем olib beramiz. Voha tomonlarga ham kelishilgan holda, xudo xohlasa, доставка larini kelishtirib qilib olib beramiz. Yaxshi narsa, xudo xohlasa. Zarar qilganimiz yo'q. 6 million 800 ming so'mga, akalar, xudo xohlasa ketaveradi, telefon qilaverasiz, xudo xohlasa, mana. Lekin Yaxshi qo'ylarni zarar qilganimiz yo'q. Arziydigan narsalar. Bo'ylari ham yaxshi, rangi ham yaxshi. Sifati bor, akalar, rangi, sifati, zoti Yaxshi yaxshi. o'zgaryapti ham qo'ylar. Qorini o'ta zo'r yurgan qo'ylar. Mana, akalar, telefon qilaverasizlar, akalar, xudo xohlasa laykni bosib qo'yaverasizlar. Biz keyingi partiyamizga o'tiramiz, lekin narxlar bugun haqiqatdan juda ham chiroyli, yengil bo'lyapti, akalar. Xo'p, akalar, so'nggi partiyamizga egizchini haqiqiy zo'rida shu number 1, nomer 1 lardan, xudo xohlasa, yetib keldi, mana bolalari, akalar, o'ta ham sifat haqiqiy Ular toza. Toza arajan, uzun mana ular. Ular. Bolalari ham haqiqiy toza, akalar, yuzlari ham toza. И eng zo'ri, akalar, bir xil boq ekan onasi. Bolalari mana bir xil qo'chqor so'liq, akalar, bolalar bir katta, bir kichik emas. Rang ro'ylari ham bir xil, endi bunisi ozgina to'qroq sariq, bunisi oshroq sariq, akalar. Farqi shu. Yuzlaridan, hamma yo'g'idan, akalar, nima deydi, gavda boshlaridan bir farq topolmaysizlar. Hamma yo'g'i bir. Qarani buni qo'chqor voy. Mana qo'chqor, akalar, Ular sog'lig'i. Urg'ochisi. Enasi 4 tish, ikkinchi bolalar bor. Onasi, akalar, to'shga chiqqan, xudo xohlasa, ikkinchi bolalari, quloqlari ham, lekin onasini butun badallari ham qurib qolmagan, akalar, onasini suyagi katta, xudo xohlasa. Bolalari ham, akalar, haqiqatdan chiroyli variantda. Bular uyimizda anchadan turgan, akalar, qo'ylar ishonchli 100%, akalar, xotirjam nima edi, sinab olaverasizlar bir hafta 10 kunga. Hamma qo'ylarimizni chiroyli qilib sinaymiz oldin, yetishlarni ko'rib, keyin yaxshi bo'lsa keyin chiqaramiz, bo'lmasa chiqarmaymiz, akalar. Bizdan olgan odam hech kim o'sha paytgacha bir norizo bo'lib, unaqa bo'ldi, bunaqa bo'ldi degan emas, akalar, xudo xohlasa. Enasi 1 yo'l. Inshaalloh, akalar, 100% ishonchli qo'ylar, akalar, mana eng zo'rlarini, sifatlarini akilamiz и olgan inson ham bizdan xursand bo'laveradi, xudo xohlasa, mana. Bu jadal qo'y bilan adashib qo'ymanglar, akalar, zoti o'sha nasli bor, zoti bor qo'y, akalar, mana. Dumbalari ham hamma yo'g'i chiroyli, sifatli varianti. Kalla oshlari bolalar. Onasi, akalar, bo'ylari 75 oshiq, 80 ga yaqin, akalar. Xudo xohlasa, oyoqlari ham mana ikki oyog'idan simjundan o'zi to'laydigan variantlar, akalar. Bolalari ham mana yuzlari qaranglar, bir xil jonivorlar, mashalloh. Olgan odam inshaalloh nima yutkazmaydi, akalar. Bundan hech qachon yutkazmaysizlar. Yaxshi daromad qilaverasiz, xudo xohlasa. Enasi kel, ichidan ko'rsatib qo'yaylik mana haligi. Ushlab, ushlab. Mana 4 tish qo'y. 4 tish, akalar. Bolalari, akalar, xudo xohlasa o'zi nima deydi? Buni ancha chiqaradi, xudo xohlasa. Yaxshi daromad qiladi. Mana bir xil, akalar, jonivorlar. Bolalari ham, onasi ham, xudo xohlasa hamma yog'i chiroyli. Inshaalloh kuziga onasi yana qo'shaveradi. Bolalari kuzigacha ancha o'sib qoladi, xudo xohlasa. Xo'p, akalar, xudo xohlasa qo'ylarimiz bir hamma ma'lumotni aytib o'tdi deb o'ylayman. Yana ma'lumotlar telefon orqali so'rab olaverasizlar. Dada, buni narxi? Narxi 9,5 millionga beramiz, Toshkent bo'ylab. Toshkentgacha без платный. Bundan kelishamiz, xudo xohlasa. Lekin arziydigan narsa, bolani o'ta arashdan bergan, quloqlari o'ta uzun. Yana bolasi egiz tug'averadi. Bu yana qochirib qo'ysa, yana bu egiz tug'averadi. Xudo xohlasa yana Yaxshi daromad qilsa bo'laveradi. Yaxshi toza narsalar, uchovi ham. 9,5 millionga olib beraman. 9,5 million so'mga akalar ketaveradi, xudo xohlasa. Mana qo'ylar qaranglar, akalar, inshaalloh buni bolalari o'zi, akalar, kuziga o'zi 10 million oshib bo'ladi, xudo xohlasa. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar, sog' va salomat bo'linglar. Bizda bugungi hozircha shular, inshaalloh keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' va salomat bo'lasizlar. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin.